Shahrisabz azaldan buyuk tarix, yuksak me'morchilik va bebaho ma'naviy meros beshigi sifatida butun dunyoga mashhur. Bu zaminda qad rostlagan har bir tarixiy obida o'tmishning buyuk sahifalarini yodga soladi. Ajdodlarimizning yuksak didi, bunyodkorlik salohiyati va ma'naviy dunyosidan so'zlaydi. Ana shunday noyob yodgorliklardan biri Shahrisabz davlat muzey qo'riqxonasi tarkibiga kiruvchi Dor us Saodat majmuasidir. Mazkur me'moriy majmua shaharning janubi-sharqiy qismida joylashgan bo'lib, 14-asrning buyuk me'morchilik namunalaridan biri hisoblanadi. U Amir Temur davrida barpo etilgan eng ulug'vor tarixiy inshootlardan bo'lib, nafaqat me'moriy qiyofasi, balki tarixiy va ma'naviy ahamiyati bilan ham alohida o'rin tutadi. Dor us Saodat majmuasi o'rta asrlar Shahrisabzining yana bir mashhur ziyoratgohi Dor ut Tilovat majmuasi bilan yagona shaharsozlik an'analari orqali bog'langan. Ilgari bu ikki majmua Temuriylar sulolasi a'zolari, davlat arboblari va diniy ulamolar dafn etilgan muqaddas qabristonning ajralmas qismi bo'lgan. Shu bois ushbu hudud nafaqat tarixiy yodgorlik, balki yuksak ma'naviyat va ehtirom timsoli sifatida ham qadrlanadi. Hozirgi kunda Shahrisabz shahrida ko'plab yodgorliklar, tarixiy obidalar, majmualar mavjud bo'lib, ulardan biri Oqsaroy, Dori Tilovat hamda Dori Saodat majmuasidir. Biz hozirda Dori Saodat majmuasidamiz. Dori Saodat majmuasi asosan Oqsaroydan keyingi o'rinda turadigan mashhur yodgorlik sifatida qaraladi. Negaki Oqsaroydan keyingi o'rinda deganim, chunki balandlik jihatidan Oqsaroyga tenglashtiriladi. Umumiy hisobda Shahrisabz shahrini o'ziga to'xtaladigan bo'lsam, oldingi nomi Kesh bo'lsa, keyinchalik Shahrisabz. Hozirgi kunda biz atab kelayotgan Shahrisabz, ya'ni Shahrisabza, yashillikka burkangan shahar, yashil shahar deya ataladi. Bu so'z tojik tilidan bizga kirib kelgan so'z hisoblanadi. Dorusaodat majmuasining ma'nosi shundaki, Dorusaodat bu saodatmand kishilar uyi, ya'ni maskani degan ma'noni bildiradi. Dorusaodat majmuasida asosiy yodgorliklar uchta yodgorlikni tashkil qiladi. Birinchisi Jahongir Mirzo maqbarasi, ikkinchisi Amir Temur daxmasi va uchinchisi qadimiy hisoblangan Hazrati Imom jome masjididir. Ushbu Dorusaodat inshootimiz bizda savol tug'iladi, yildan yilga qanday holda saqlandi? Amir Temur shu narsani ko'zda tutganlar, har bir majmua atrofida turli daraxtlar ektirganlar. Bu daraxtlarning hattoki soyasidan ham foydalanilgan. Soyasi ham bir savobdir, bir ehsondir. Ya'ni Amir Temur bobomiz har bir borgan yurtlarida, joylarida masjid qurdirganlar, quduqlar qurdirganlar va shuningdek daraxtlar ektirganlar. Daraxtlarning vazifasi, chinor daraxtiga to'xtaladigan bo'lsam, chinor daraxti bu turli tabiiy ofatlarga qarshi tura oladigan daraxt hisoblanadi. Tut daraxti esa mevasidan yeysiz, bahra olasiz va soyasidan bahramand bo'lasiz. Quduqqa to'xtaladigan bo'lsam, har bir karvon a'zolari yoki da bo'lmasa xalq ushbu ziyoratgohga kelib quduqdan suv ichadi va duo tilovat qiladi. Jahongir Mirzo maqbarasi Amir Temurning to'ng'ich va sevimli o'g'li Jahongir Mirzo xotirasiga bag'ishlab qurilgan. Tarixiy manbalarda qayd etilishicha, farzandining bevaqt vafoti sohibqiron uchun og'ir musibat bo'lgan va aynan shu sababli u bu yerda muhtasham maqbara barpo etishga amr bergan. Keyinchalik mazkur maqbara Temuriylar sulolasining dafngohiga aylangan. Dorusaodat majmuasining asosiy yodgorliklaridan biri Jahongir Mirzo maqbarasi hisoblanadi. Hijriy 777-yilda, ya'ni 1356-1376 yillarni tashkil qiladi. Amir Temurning to'rtta o'g'li bo'lsa, shundan eng ulug'i, eng kattasi Jahongir Mirzo hisoblanadi. Jahongir Mirzo ushbu o'g'lini o'zini valiahdi sifatida qaragan va Jahongir Mirzoning tobuti Samarqanddan keltiriladi va kichik go'rxona sifatida qad ko'tariladi. Keyinchalik Sharafiddin Ali Yazdiyning ma'lumotlariga qaraganda, ushbu go'rxona keyinchalik maqbara, baland maqbara sifatida qad ko'tariladi. Negaki 1376-yilda Amir Temur Xorazmga yurishdan qaytgandan so'ng u yerdan ko'plab me'moriy ustalarni chaqiradi. Ko'plab me'moriy ustalar 1376-yildan so'ng keltiriladi va ular Xorazm uslubidagi maqbarani qad ko'taradilar. Hattoki Muhammad Haydariyning ma'lumotlariga qaraganda, Tarixi Rashidiy asarida berilishicha, haqiqatda Jahongir Mirzoning maqbarasi mana shu yilda qad ko'tarilgan, qurilgan deyiladi. Hattoki Massin ham ushbu maqbarani ko'rib lol qoladi va haqiqatda bu yerda Jahongir Mirzo dafn etilgan deya qayd qiladi va shu xulosaga keladi. Shuningdek, Jahongir Mirzo maqbarasining atrofiga e'tibor qiladigan bo'lsangiz, uning tomi konussimon, chodirsimon shaklda qurilgan. Nega? Texnik jihatdan olib qaraydigan bo'lsak, ushbu majmuaning konussimon qurilganligi yomg'ir suv yoqqan vaqti suvning keng tarqalishi hamda gumbaz, ya'ni ichki gumbaz bosimining kamayishiga, shuningdek gumbazning barqarorligi, ya'ni suv saqlanmasligi va tabiiy holatda yildan yilga madaniy meros bo'lib shakllanishiga, bizga saqlanib qolishiga yordam beradi. Ramziy jihatdan e'tibor qiladigan bo'lsak, jannat va ma'naviyatga intilish ma'nosini ifodalaydi. Undan tashqari, Jahongir Mirzoning yon atrofiga e'tibor qiladigan bo'lsangiz, mayda mayda yacheykalar mavjud bo'lib, uning ichida ya'ni yog'ochlar qo'yilgan. Shuningdek, devorlarda e'tibor qiladigan bo'lsangiz, 16 qirrali koshinlar bilan ishlangan ustunni ko'rasiz, ya'ni bu kvadratsimon shaklda bezak berilgan ushbu majmuaga. Shuningdek, devorda suls xatida bitilgan eng murakkab yozuvni uchratishingiz mumkin. Arab kalligrafiyasiga e'tibor qiladigan bo'lsangiz, asosan arab kalligrafiyasida suls xatida bitilgan bitiklar mavjud bo'lib, devorda ushbu bitiklar ko'k rangda yozilgan. Ya'niki nima deyilgan? Aqlli amaliga, nodon moliga. Ya'ni aqlli o'z amaliga tayanadigan bo'lsa, johil esa orzu umidiga tayanadi. Allohdan faqatgina shularni so'rab, shularga amal qiladi deyiladi. Undan tashqari, e'tibor qiladigan bo'lsangiz, Jahongir maqbarasining yon atroflarida katta katta rombiklar mavjud. Dala qismida feruza rang va to'q ko'k ranglarda bitilgan. Ushbu bitiklarni ichida Muhammad ismlari ham qayta qayta qayd etilgan va Allohga atalgan hamdlar ham bitilgan. Ya'ni Allohning ayb va xatosi yo'qdir, Allohga hamdlar bo'lsin, Alloh buyukdir deya Allohga maqtovlar bitilgan ushbu bitiklarda. Shuningdek, orqa tomonda e'tibor qiladigan bo'lsangiz ham qayta qayta Allohga hamd, Allohga maqtov, Alloh ulug' zot, pok zot deya Alloh ulug'lanadi. Yondosh hudud sifatida esa unga Hazrati Imom jome masjidi qurilgan. Shuningdek, ushbu ko'rib turgan Jahongir maqbarangiz asosan balandlik jihatda Oqsaroydan ikkinchi o'rinda turadigan majmua hisoblanadi. Jahongir Mirzoning ahamiyati shundaki, Amir Temur shunchalik ixlos qiladi, uch katta hokimlikka uni bosh deya tayinlaydi. O'zi bilan birga amallarni bajaradigan o'g'li xuddi mana shu o'g'li hisoblanadi va u mana shu o'g'liga haqiqatda ishonadi. Maqbaraning rekonstruksiyasiga to'xtaladigan bo'lsam, bir burchagida 16 qirrali dizayn dekoratsiya shaklida saqlangan qismi bo'lib, ushbu qismdan to'rt tomonda saqlangan, ko'rishingiz mumkin. Faqatgina bu qism bir tomondagina saqlanib qolgan hozirgi kunda. Lekin suls xatida bitilgan yozuv, ya'ni arab kalligrafiyada turli yozuvlar mavjud bo'lib, ya'ni suls yozuvi, nasx yozuvi, rayhoniy, devoniy, kufiy, kufiy banoiy kabi yozuvlari mavjuddir. Bu yozuvlar bir biridan shunchaki emas, judalarda farq qiladi. Nega? Ularning yozilishi judayam mukammal, judayam chiroyli. Ya'ni xatlarning ustuni, xatlarning imomi sanaladigan xat turi bu suls xati hisoblanadi. Nasx xati esa bu eng chiroyli, sodda, ixcham va o'qilishi va yozilishi oson bo'lgan yozuvdir. Ya'ni bu yozuvdan Qur'on, hattoki Qur'oni Karimda ham foydalanilgan. Yana bir ma'lumot keltiradigan bo'lsam, kufiy yozuvidir. Tashqi tomonda bitilgan to'rtburchaksimon, ya'ni kvadratsimon shaklda bitilgan burchaklar hosil qilib, tayoqcha uslubida yozilgan yozuv kufiy banoiy yozuvi hisoblanadi. Bu burchaklar hosilasi deyiladi, ya'ni burchaklar hosil qilib yoziladigan yozuv sifatida qaraladi. Kufiy banoiy yozuvida boya aytib o'tgan, hali aytib o'tganimdek, Muhammad payg'ambarimizning ismlari keltirilgan. Shuningdek, Jahongir Mirzo maqbarasi restavratsiyasi hisobga oladigan bo'lsak, rekonstruksiyasini hisobga oladigan bo'lsak, ilk restavratsiyasi 1966-yilda bo'ladi, keyingisi 2002-yilda qad ko'tariladi, keyinchalik 2016-yilda yana qaytadan ishlov beriladi. Ko'rib turganingizdek, hozirgi holati restavratsiya holatidadir. Ushbu majmualarning saqlanib qolinishiga e'tibor qiladigan bo'lsak, bu yerda Madaniy meros agentligi bilan birga hamkorlikda ushbu majmualarning saqlanish holatini ko'zdan kechirilmoqda va albatta bu kamchiliklarni tuzatish maqsadida rekonstruksiya qilish ko'zda tutilgan. Shuningdek, tepa qismida e'tibor qiladigan bo'lsangiz, yog'ochlar qo'yilgan. Ushbu yog'ochlar namlikni saqlash bilan birga, ya'ni ko'tariluvchi ustun. Ya'ni poydevor sifatida ham qaraladi. Bu yordamchi poydevor sifatida ham qaraladi. Mirzo Abdurahmonga qaraydigan bo'lsak, Mirzo Abdurahmon ushbu bitiklarni o'qishga muvaffaq bo'ladi. Hattoki eshiklariga ham turli yozuvlar mavjud bo'lib, eshiklarda qora tosh bilan o'yib yozilgan deyiladi. Bu ma'lumotlar bilan birgalikda, ya'ni aytishim mumkinki, ushbu eshik restavratsiyasi, ya'ni qayta ishlanishi 19 asrga borib taqaladi. Shuningdek, sulh xatida bitilgan devordagi yozuv ham u bilan birgalikda deyiladi. Chunki restavratsiya qilingan holatdagi davri saqlanmagan. Ya'ni e'tibor qiladigan bo'lsangiz, arxitektorlarimiz har bir fundamentni, ya'ni har bir majmuani yangilayotgan vaqtda bir qismni saqlab, o'sha qismi bilan ishlov berilgan deb aytiladi. Eshigiga to'xtaladigan bo'lsam, asosan eshigining tepa qismida, ya'ni vertikal va gorizontal joylashuv qismida hech qanaqa xatolarsiz, o'sha Mirzo Abdurahmonning ma'lumotiga ko'ra, Bobojon ismli inson qurganligi ushbu maqbarani hamda eshigining homiysi sifatida Tog'ay Mir Hadyakiy ekanligi aytib o'tiladi. Majmuada joylashgan Amir Temur daxmasi ham alohida ahamiyatga ega. Tarixchilarning fikricha, Sohibqiron dastlab o'zining ham shu yerga dafn etilishini rejalashtirgan. Biroq uning vafotidan so'ng jasadi Samarqanddagi Go'ri Amir maqbarasiga qo'yilgan. Shunga qaramay, Dor us Saodatdagi daxma Temuriylar davri me'morchiligining noyob namunasi sifatida bugungacha saqlanib kelmoqda. Dorusaodat majmuasining yana bir yodgorliklardan biri Amir Temur daxmasidir. Mana shu hozirda biz Amir Temur daxmasida turibmiz. Amir Temur daxmasining o'lchoviga to'xtaladigan bo'lsak, 644 ga 7 metrni tashkil qiladi. Biz hozirda pastki qismidamiz, ya'ni Kastiliya qirolligining elchisi Rui Gonzales de Klavixoning kundaligida yozilishicha, ushbu majmua judayam qadimiy va ushbu majmuani atrofida hovuzlar, daraxtlar hamda undan tashqari hovlilari ham mavjud bo'lgan ushbu daxma atrofida. Amir Temur ushbu daxmani o'zi uchun qurdiradi, negaki valiahdi Jahongir Mirzoni judayam qadrlagani va ushbu majmuani unga yaqin holatda qolishni, bo'lishini istagani uchun o'zi uchun ushbu majmuani qurdiradi. Ushbu majmua aylanasimon shaklda, aylanasimon minorasimon shaklda quriladi. Daxma o'zi nima? Daxma bu ulug' insonlar, ulug' shaxslarga atab qurdiriladigan maqbara yoki bo'lmasa ulug' inshoot sifatiga qaraladi. Asosan bundan yana qo'shimcha ma'lumot bilan to'xtaladigan bo'lsam, zardo'stiylik davrida insonlarni ko'mish bo'lmagan. Shu uchun ham insonlarni alohida daxma, ya'ni go'rxona tashkil qilinib qo'yish yoki bo'lmasa yoqish ko'zda tutilgan. Shu uchun ham go'rxona tashkil qilingan. Ushbu ko'rib turgan daxmangizni o'rtasida, ya'ni markazida sarkofag, ya'ni toshtobut joylashgan. Ushbu toshtobut hozirgi kunda bo'm-bo'sh, negaki Amir Temur 1405 yilda to'satdan vafot etgandan keyin turli g'alayonlar boshlanadi va buning oqibatida Amir Temurning jasadi bu yerda, ya'ni Shahrisabzda emas, Samarqandda nabirasi Jahongir Mirzo uchun qo'yilgan sag'anada qo'yiladi, ya'ni daxmada qo'yiladi. Biz bilamizki, ya'ni Qo'qonda va shu yerda ham daxma yaratilgan, qo'yilgan, ya'ni mashhur insonlar uchun. Ushbu daxmaning qismi uch qismdan iborat bo'lishi kerak edi. Biz ko'rib turganimiz ikki qismdan iborat. Ikkinchi qismining qalinligi 26 santimetr tashkil qiladi, enining uzunligi esa 1,26 metrni tashkil qiladi enining uzunligi. O'zining uzunligiga to'xtaladigan bo'lsangiz, 250 metrni tashkil qiladi o'zining uzunligi. Daxmaning o'rtasiga e'tibor qiladigan bo'lsangiz, nilufar guli bilan bezatilgan. Nilufar gulining ma'nosi nima? Nilufar guliga e'tibor qiladigan bo'lsangiz, bu nilufar guli marhumlarga ehtirom va umid berish ma'nosini ifodalaydi va shu tariqa ifodalangan. Ya'ni buning, nilufar gulining ma'nosi abadiy jannat, abadiy hayot va jannat belgisini ifodalaydi. Devorlarda ko'rib turganingiz suls xati ifodalanadi. Bu yozuvlar o'yib yozilgan, ya'ni o'sha davrdagi yozuvlar qadimiy yozuvlar hisoblanadi, ya'ni suls va nasx yozuvlarda bitilgan yozuvlardir. Har bir medalyonga e'tibor qilsangiz, ya'ni medalyon ko'rinishidagi tasvirlarga e'tibor qiladigan bo'lsangiz, ushbu yozuvlarning har birining ma'nosi peshtaxtalarda ko'chirib yozilgan, ya'ni Ollohdan o'zga iloh yo'q, Olloh maqtovga loyiqdir, Olloh buyuk, Olloh pok zot deya qaraladi. Umumiy minorasimon, ya'ni. Minorasimon va aylanasimon shaklda bo'lganligini mana isboti ko'rib turishingiz mumkin. Endi e'tibor qiling, buning qismida uchinchi qism, ya'ni qo'yilgan qoziqlarni ko'rishingiz mumkin. Nega qoziq qo'yilgan degan savol sizda albatta paydo bo'ladi. Nega degan savolga shunday javob beramiz: bu qoziqlarning qo'yilganligi albatta marhumga atab yozilishi kerak bo'lgan marsiya, duo va yoki she'riyat uslubida bitilgan hadislardir. Ya'ni bular yozilishi kerak bo'lgan uchinchi qismi qad ko'tarilishi kerak bo'lgan. Shu maqsadda mana shu qoziqlar qo'yilgan, lekin bu qismi bizda saqlanmagan va bu majmua tugallanmagan degan xulosaga kelingan. 1933-yilda Yahyo G'ulomov bu bitiklarni o'qishga erishadi. Ya'ni mana bu bitilgan bitiklarga e'tibor qilamiz, bu bitiklarga erishadi. Asosan At-Termiziyning sunniyda, ya'ni ishonchli sahih hadisidan yana bir qo'shimcha tarzda hadis keltirilgan deb qaraladi. Undan tashqari, Qur'ondan olingan Fotiha suralari, Baqara, ya'ni Baqaraning 255-oyati hamda Taboraki Mulk, ya'ni jannatga eltuvchi oyatlari bitilgan ushbu majmuamizda ko'rishingiz mumkin. Undan tashqari, ushbu majmuamizda ushbu bitiklardan tashqari e'tibor qiladigan bo'lsangiz, to'rtburchak shaklda yozilgan, to'g'riga qaratib yozilgan, shimol sharqiga qarab yozilgan, sulus xatida bitilgan bitiklarimizni ko'rishimiz mumkin. Bu Oyatil Kursiy, ya'ni Qur'onda yozilgan Oyatil Kursiy oyati, ya'ni surasi keltirilgan hisoblanadi ushbu majmuamizda. Undan tashqari, yon atrofga e'tibor qiladigan bo'lsangiz, bitilgan har bir ko'rib turgan joyingizda sulus xatida, hattoki nasx xatida ham turli bitiklar, ya'ni so'zlar, ya'ni duolar tilovat qilingan, yozilgan hisoblanadi. Undan tashqari, ushbu majmuamizning tepasiga e'tibor qiladigan bo'lsangiz, to'rtburchak shaklda, ya'ni kvadratsimon shaklda bitilgan va to'rt tomonida ravoqi bo'lgan. Kilayvayxoning ma'lumot berishicha, ushbu majmua asosan Jahongir Mirzodan keyingi o'rinda turadi deb qaraladi. Undan tashqari, 1933-yilda Yahyo G'ulomov shug'ullanadigan bo'lsa, mutaxassislar ushbu bitiklarni o'qigan bo'lsa, 1942-yilda kelib Massin va Pugachenkovalar ushbu daxmani o'zlariga tadqiqot sifatiga qaraydilar va tadqiqotda nimalar amalga oshirilishi kerak, qanday yo'nalishda amalga oshirilishi kerak, o'rganadilar va ushbu majmuaning atrofi ohaktosh toshlari bilan o'ralganligi haqida ham qo'shimcha ma'lumot keltiriladi. Undan tashqari, muzey xodimlarining aniqlashicha, o'lchashicha, ushbu majmua Dorusaodat majmuasidan 230 metr chuqurlikda joylashtirilganligi aytiladi. Amir Temurning bu yerga qo'yilmaganligi ham Bibixonim buyrug'i bilan o'sha turli g'alayonlar paytida tinch va osuda saqlash maqsadida Samarqandda qo'yiladi, o'zining nabirasi uchun atab qurilgan sag'anaga qo'yiladi. Ya'ni u yerda o'sha poytaxt sifatiga qad ko'targan, u yerni boshqargan, shu sifatdan ham Bibixonim qo'yish uchun buyruq beradi va Amir Temurning sag'anasi u yerda qo'yiladi. Hozirgi kunda bu bo'lmish o'sha sag'analarga o'sha shaxsning ismi qo'shib aytilishi, ya'ni hozirgi kunda Go'ri Amir deb aytilishi judayam mashhur va shu narsa yildan yilga saqlanib qolgan. Bundan kelib chiqadiki, hozirgi ko'rib turganingiz qabr toshi, ya'ni sarkofag bo'm-bo'sh, chunki Amir Temurning jasadlari Samarqandda Bibixonim buyrug'i bilan qo'yiladi va Go'ri Amir nomi bilan atala boshlanadi. Ya'ni o'sha shaxsning nomiga qo'shimcha ravishda, ya'ni Amir Temur go'ri, ya'ni Go'ri Amir deya mashhur joyga aylanadi. Hazrati Imom Jomiy masjidi esa asrlar davomida xalqning ibodat va ma'naviy tarbiya markazlaridan biri bo'lib xizmat qilgan. Bu muqaddas maskan ilm ma'rifat, diniy qadriyatlar va ezgulik g'oyalarini targ'ib etib kelgan. 1973, 1990 yillar davomida arxeolog olimlar tomonidan amalga oshirilgan keng ko'lamli qazish ishlari majmuaning haqiqiy me'moriy ko'lamini ochib berdi. Tadqiqotlar natijasida bosh peshtoq oralig'ining kengligi 20,3 metr ekani aniqlandi. Bu ko'rsatkich mashhur Oqsaroy peshtoqidan atiga 1,7 metr kichik bo'lib, o'sha davrda O'rta Osiyoda qurilgan ko'plab inshootlardan ustunligi bilan ajralib turadi. Majmuaning umumiy hajmi ham hayratlanarli bo'lib, burchak minoralari o'qi bo'ylab o'lchami 52,4 ga 71,6 metrni tashkil etadi. Hazrati Imom masjidi yondosh hudud sifatida qad ko'tariladi. Ushbu jome masjidimiz, ya'ni Hazrati Imom masjidimiz ikki xil tarzda talqin qilinadi. Shuningdek, taxminiy nomi bu, ya'ni Hazrati Imom deb ataladi. Ikkinchi taxminiy nomi esa Hazrati Imom Keshiy, Abdali Keshiy deyiladi. Ya'niki Abdali Keshiy deyilishining sababi, Keshiy bu Shahrisabz shahriga borib qadaladigan bo'lsa, Abdali, ya'ni Allohning xos bo'lgan avliyolari degan ma'noni ifodalaydi. Asosan ko'rib turganingiz, Hazrati Imom jome masjidida uchta qadimiy chinor daraxtlarimiz mavjud bo'lib, ushbu chinor daraxtlari 1370-yilda ekilgan. Deyarli necha yillik, 7 yillik tarixga ega bo'lgan chinor daraxtlari hisoblanadi. Ko'rib turganingizdek, shimoliy qismida ayvonlari mavjud bo'lib, ya'ni ayvonlari keng tarzda qurilgan va ushbu ayvonda ustunlar mavjud. Ustunlarning soni 9 tani tashkil qiladi. Shuningdek, bu ustunlar chinor daraxtidan yasalgan. Ushbu majmuada, shuningdek, chinor daraxtidan qadimiy tarzda yasalgan eshigi mavjud bo'lib, bo'yining balandligi esa 2 metr 15 santimetr. Dor us Saodat nafaqat me'morchilik mahorati, balki Temuriylar davridagi shaharsozlik san'atining ham yuksak namunasidir. Bino devorlarida qo'llanilgan sirlangan koshillar, murakkab geometrik naqshlar, nafis xattotlik va mustahkam muhandislik yechimlari o'sha davr ustalarining beqiyos iqtidorini namoyon etadi. Bugungi kunda Dor us Saodat majmuasi mamlakatimizdagi eng nufuzli ziyorat va sayyohlik maskanlaridan biri hisoblanadi. Yurtimiz va xorijdan tashrif buyuruvchi minglab sayyohlar bu yerga kelib, sohibqiron Amir Temur va Temuriylar davrining boy tarixi, betakror me'moriy merosi hamda xalqimiz madaniyati bilan yaqindan tanishmoqdalar. Dor us Saodat bu oddiy tarixiy yodgorlik emas, u xalqimizning buyuk davlatchilik an'analari, ajdodlarimiz bunyodkorligi va milliy g'ururining yorqin timsoli hisoblanadi. Uni asrab avaylash, kelajak avlodlarga bezavol yetkazish har birimiz uchun muqaddas burchdir.